Erbağ reynin urtasada mağ Eşil bir şot kendine gel. Kelasan ma derdim hayırlaşar çağ. Bu zahrın içtin Ravon yolları kollup Tikkan zorunu geçtin Kulu bokmadı tahtır Azapka bağrım açtı Orasını hepsi 5 yıl kuttuz mu? Kuttum Ben sana taşak geçişini sevmegen mi? Kereyi bosa 10 yıl Kereyi bosa 20 yıl kütken bulardım Ay ne bir gazibe Müzik Qara. To'y qilamiz. Men senga uylanaman. Balin, paxam bilan mamashkizga nima deysiz? Nima kashka? Mamashka, ona svitoy. Qara, men ular bilan o'zim gaplashaman. Qamalgan hech kim bilmaydi. Ketdik. Bo'pti, ishga yaxshi bo'lib keling, xo'p? Qaytayotgan nima olib keling? Bir pochka sigaret olib keling. Yanami? O'rganib qo'yganman-da. Kelin. La Beyoycan. Çöp gelin. Hazır hop boladı. Bar bar. Rayon ne prokurur? Bu törtüncü yutkaşı. Oynayayım kime yaptı? Ocar yanı bitti oynayayımız. Kelen sigaretim hop gelin. Lenivo начал тему. Пристаньте, господа. Ben sigaretiz. Azıcan. Ben de şunu yapayım. İyi kızım. Ben oyunu gel. Tur bilen bir iş yapmaz. Kaysa biri mi? Znakoma v etih stenah Mami o tarafı yolunu yapayım Parti Ne oyunu yaşlar yoksa onun kilini oynasın Bakar topçuk Bu mam ütkanı Ne oyunu yaşlar Daman yürüyün daman Kelin o'rgatsa o'ynamayman ha. Ne o'rgatib otgani yo'q. O'rgatib otdi-ku ketsa. Bo'pti kelin bor ishingizni qilayotdi. Qaysini yuring? Dama dama. O'rgatib ketdi-ku. Ne o'rgatganini yurmayman men bilmaydi-yu bu. Hala dama. Mana mutus. Yutqizdi. Kelin o'rgatdi, shunga yutdi. Nechasi bo'ldi? Erkimsan o'zi? Meni xayonatamga erkimsan deysiz sizni boshingizga men. Kelin. Bular bilan gaplashaman. Yoshingizga ham qarab o'tirmayman, sirpaning uyidan. Nima qilayman? Barraqa ertaga o'yinimiz. Xolasan chiq. Yo'q chiqmayman. Mana shunaqa gaplar. Ana jonim. Nima? Bugun nima nastroyingiz yo'q? Xotining gap qaytardi menga. Oilaning qadriga yeting. Ona nima gör? Gaplarni. Urma faqat. Qo'rqmoqchi emasman. Nima deys? Hayo ketdi. Ammo meni bir savol. Ona gaplashib qo'ydim, boshqa gap qaytarmaydi sizga. Mana barakat. Nimaga oxirgi paytda ajrimlar bunchalik ko'paydi? Birovni bolasin nima yurding? Adajon sibillashmay. So'kib qo'ydi dada. So'ksa urarmaydi-yu. Hali yoshda-da adajon qizishmay? Onadan so'kib qo'ydi. Voy, g'ulomjon, nakazat qilish kerak edi. Ona svito, yo nelatdalan voz. Kelin, nimani o'rgatyapsiz? Boring ishingizni qiling. Bitta o'zing ursang mayli, to'rt kishi ham urasanlarmi? Keyin shampunizni berib turing. Ovqat kelib qolarmikan o'zi? Tursizmisanmi? Parosat bor yoqqa. Rostdanmi? Endi men ham ota bo'lamanmi? Men ham farzandim bo'ladi. Yarashmaydi. Yo, rostdan ota bo'lamanmi? Balki yoqmaydigan narsa ekandir. Воровскому и людскому ведь научен С детства я Боев кеттік ба? Боев кеттік! Қызлар әжәлі боп бұсынды! Дәбе бұл қызым? Өз еттізі өт шықып дәмлендір? Чефир қуарпыз көп! Бар башқы дәмлендір?
G'ulomjon, buyurishingizni yig'ishtiring. Akis xafa bo'ldilar. Keni, shu hayotni o'zim tanlaganman. Bu yo'ldan qayta olmayman. Siz kelin bo'lib tushingizdan oldin borku 15 ga o'tirib chiqqanman. U yo'q, shunaqa strashni. Endi siz tasavvur ham qila olmaysiz. Keni, ashula qo'ying, eshitib ish qilamiz. Shuni eshitamsan. A biz shuni eshitib ish qilardik. Boshqasiga qo'ying. Munismi, Rayhonmi? Qo'ying. O'yis qo'ying. Ulug' aka, yo'dim men. Voy, sen jinniroq bo'lib qolganmisan? Toming joydami? A o'zimga so'ramayapman-ku. Men odamzod hech zamonda aroqga boshqaroq bo'ladimi? Aroq emas, pivoga. Qarga qolgan. Turing, vinomatkaga chiqib kelamiz. Yo' dedim, yot bor xuli. Keni, o'sha kuni ko'rmaysiz, ikkitasini urib oqqizib tashaganman bor-ku, bering qo'lingizni. Oldingi sport formam yo'q-da. Yuring, boshqa yo'ldan yuramiz. Nimaga? Tushmanlar kelyapti-da yo'ldan. A cho'chimay, yuring. Cho'chimayman. Tinchmisan bori? Yaxshimisan Burgut? Yaxshi emasman. Joningni olgani keldim. Dumbo Burgut. Choy chiqqandan keyin deysiz qilinadi. Tiq. Tiqvasachi? Tiqa olmaydi. Tiq. Tiq doimi? Bag'rimga hozir tiqib qo'yadi. Tiq. Hozir shoshmaytir. Man buni qorningdan tiqib, bo'g'zingdan chiqaraman. Tushundingmi? Qaynukamni oldida ikkinchi ko'rmang. Sarvatdan. Cho'chimay g'ulomjon. U cho'chimaydi, keyin o'zini gaplashib qo'yardi bular bilan. Plossa. Uni nemga shu payt endi sigaret yo'ligini qara. Ulug'be chakmasdi-yu? Ulug'be? Hey, ulug'. Ulug'a, ulug'a. Ulug'bek dedim. Nima? Ay, eshak, sigaretim qaqqa yo'b otsam, sen chak o'kan ekansan-da. Nima sigaret? Hozir tutildi ko'rdim. Sen chakmayotgan bo'lsang, kelinim chakadimi, ha? Egil. Bor uxla. Qanaqa sigaret? Ha? Kenaya, zolim qaynanani ko'ringlar. To'xtab turing, mashinani ko'rmoqlingiz. Yaxshimisiz? Yanami? Bunaqa cho'chib yashash jonimga tegdi. Bir kun baribir bilib qolishadi. Yuring, undan ko'ra o'zimiz yetaylik. Sen xavotir olma. Nabod uydinglar biladigan bo'lsa, hammasi o'zim uchun turaman. Men senga ajrashish uchun uylanmaganman. Hamma baxtli bo'lish haqqi bor. Tushundingmi? Блин, нифига себе, мужик! Кенайя, думба бургут яна безота қотты. Ва, гапты чумаса кенде. Эй, бори, мазасын очоқ қой. Мен барам. Тоқты, көчеге аралашмайсыз. Өзіңіз хал қыламыз кенайя билан. Товары бус қой жизин, люди меня понимают. Пора мне становиться, пора мне рождаться.